Mani kechiringlar, bu o'yinda mikrofon ishlamas ekan. Lekin xafa bo'lishga hali erta, chunki men CapCutni ovoz berishim mumkin. Salomlashib qo'yinglarchi. Salom. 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 O'zim salomlashib olay, ketdik unda. Xo'p, bolalar. O, grafikani qaranglar. To'g'ri, mani telefonim ozgina kuchsiz bo'lganligi uchun giroskop ishlamadi. Mana giroskopni hozir o'tib ketdik. Sozlamasini sozlab olay. Au, bularga tegmagan ma'qul. Menimcha mana shularni ishlamayapti. Iye. Men o'tgan safar sozladim, nimaga ishlamay qoldi? Sozlaymiz. Bu to'rskopi ana bo'ladi-yu. Mo'ljallash o'shaniki. Uni aqal qimlatganda reddon bu uni otish, uni tepaga ko'tarilib ketishi o'sha. Kamera o'sha ekran surish, no scope, uni skopeni bosmaganingizda harakatlantirish, uni otayotganda ekran surish. Bu o'yinda shunaqa ham bor ekan. Xo'p. Sozlamalarini Qani bosib qo'yamiz. O, ana ishladi. Bo'lishi mumkin emas. Mana shuni o'xshadi. Bosyapman. Qo'yib olganman hozir. Mana. PUBG'da ham bor bu sozlama. Xo'sh. Nima balo oldim? Tashlab yuboramiz, bu kerak emas bizga. Qo'y bo'lyapti. E, qo'y bu. Qo'y bo'lmayapti. Ichga o'ritgan nimaga qo'yyapman? Umuman qo'y bo'lmayapti. Bug bo'lib qoldimi? Voy, jonim yonib ketyapti ya. Botmi bular? Sen hali men olma. Undan chiqaringlar. Nima balo bu? Hop. Давай. Judayam qattiq surlanib ketgan lekin do'stlar. Men ham buni o'ynay olaman. Orqasida bot turibdi. Sozlamaga kirib ketganda sozlab olay birodar. Judayam tez bo'lib ketgan omili bor-u. Sal ko'tarib olsak normal bo'ladi. हम तुम्हें इतना अच्छे करेंगे कि तुम कंफ्यूज हो जाओगे। Voy, bo'ldi. Oh, ana o'zingni. Oh, men Ana. Voy jonim. अगर तुम में दम है तो जीत के दिखाओ। O, otyapti, sindiryapti, sindiryapti. O, do'stlashamiz. Ot, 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 ot. Yaxshi. Ko'pincha endi kallam qani meni? मार के डायनासोर बना दूंगा। Vau. o'ldiradigan ha meni. Senmi? Iye, men o'ldirib qo'ydim o'zimni. Meni o'ldirib qo'ydim ha? Kerak. Nima derdi o'ynaymizda. Boshqa miltiq olayman. Bilan O'zim eskim yaxshi baribir. Yo'q, sizlar videoni aytganimda o'ynardim bu miltiq bilan. Qani? Qani Ha, skopini mana shu ko'rasiz. hozir. Mana buni tasha, buni E, boshqa narsa tasha, olgan bu. Yo'q, yo'q, bu bo'lmaydi, boshqa, boshqa bu. tasha. Buni Qilich yana qo'ychi. emas. Qo'ymadi. Bunga ham qo'yib bo'lmas ekan. Ikki skopini qo'yar. Voy. E, Redlar bola, jamoasi ikki yutyapti. bolani Ish, qo'ygan. bunga nima bor endi? Mana bu O'zimni yaxshida. jon o'zimni to'rt o skopini jomda qo'ysam. turadigan miltig'im bor edi, u Qo'y. katta zonada edi. O'zini mo'ljallagichi bor ekan buni. Shuning uchun qo'ymayapti edi. Bunga qo'yar. Xo'p. Bunga qo'yib bo'ladi, chunki men buni oldin o'ynardim. Va nihoyat qo'ydi. Voh. Oh, tegmaganda bu ekran judayam pastmi? Barmoqlarim. Voy. Voy. O, qalqonni buzdim, короче. Voy, otib o'ldirdim bu. Kim segapaga qo'ydi deya ahmoq. Jon to'lishini qaranglar. Oo, mushtga chiqmoqchimisa? Oo, bag. Bag bo'lyapti, bag. Hop, короче. Iye, oyog'idan otyapman-u. Qanaqasiga? Baglar juda ham ko'p ekan bu o'yinda, ammo lekin bor. Nima pastga qarayapman? Tepaga qara. Iye. Bot kuchli ekan, lekin bot kuchli ekan. Ha, aytgancha o'yin nomi bor yo'g'i. Super. S U 1. Hech qanaqa inglizcha harflar yo'q. Hammasi o'zimiz harflarda. Super. Xo'p. O'zimda miltiq ushlab turgan bola chiqadi. Sozlamalardan so'zlasangiz bo'ladi. Yotish va orqaga qarash va internet o'ynayapman eng qizig'i. Internet ko'rsatardimi? Ha, mayli. Hozir sizlarga internetni ko'rsataman, internet o'ynayotganligimni. 1 2 3. Ha, mana internet sig'ini ko'rdinglar. Bizni loq deb o'ylaydi bular. Aslida ular o'qigan kitobni biz yozganmiz. Anu rost gapirisham bir martni ichida. Xo'p. Ha, menga kuchlar yetadi bilasizlar. O, mana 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 otib tashlayman. O'ldiraman dedim obunachilarimga. Sen baxtingga bot obunachilarim oldida meni nima qilib qo'yganini bilasanmi? Buni youtuberlar tushunadi qanaqa sharmandaligini. Videoni montaj qilaman deb shunday harakat qiladi, o'lib qolsa, yana boshidan shu harakatni qilishga majbur bo'ladi. Ot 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 o'lishing kerak sen axir. I voy gije baxki. I voy bo'tana qayda nima qilyapsan bu yerda? I uni yerga nimaga yotib oldi? Agar yerga yotib olsa, yotib olgan yerini yer bosib ketib, cho'kib o'lsa, man yerman. Man bu voy yo yer agar yotib olib otadigan bo'lsalaring, otishni o'rniga men bu yerda bo'lmasligim kerak. Nimaga desalar, yotib otganda kill bo'lish juda ham qiyin bo'ladi va bundan tashqari shuncha odam o'lib ketishi mumkin. Stop, stop, stop. Bolalar, obunachilar, qizlar, hayron qolaman. Nega videolarimni ko'rib like bosmaysizlar? Bugundan boshlab meni videomni ko'rib like bosmagan yuziga o'zimcha odam to'latib ketsin. Shuning uchun bitta like jalka qilmanglar bolalar. Вот do'stlar, kallasini o, man zo'rman-da, короче. Vuy! Pastroqqa. Vuy! I? Sur vuy, muncha sekin surish. Давай, давай. Yeah. Давай. Jonim yo'q. Qo'yvor. Давай. Давай. Xo'p. He, крыса, ha. Uncha sekin surilasan. O'ldirib ketaman. Voyja, totolmayapman. Ha, sozlab olay. Voy, old skopeni kichkinaligini. Shu mana snayperlik old skopi shu. Shu. Hop. Давай, ana endi kim qo'ydi-da? Xo'p, orqada крыса lar yo'qmi? Yo'q, oldindan bitta bot otyapti. Voy, o'qlashini bu bo'q o'qlashini. Iiii! Botman men, bot, bot, bot. Tan olisham bir mardning ishi deydi-yu. Ha, rostdan ham botman, yaqinda o'ynayapman. Yutdik do'stlar. Xo'p, videomiz yoqqan bo'lsa, albatta like kutib qolaman sizdan. Ham bu video aniq yoqadi degan umiddaman. Do'stlar, shuncha mehnatga like bosmasalaring, kim bosadi like-ka? Xayr. Xo'p, do'stlar. Yomon xabar. Ovozini berib qo'ydik. Tuganimini. Yazar senle şair yazar gece. Hazildashyapman do'stlar. Ovoz o'zimman-ku. Ketay bunaqa sovuq xabarlar. Yo'q, xo'p. Men bu videoni Minecraftda olayotganim sababi mana bu ikkita videoni o'ta ham kamchilik ko'rgan. Pastdagisini 19 kishi ko'rgan bo'lsa, tepadagisini bor yo'g'i o'zi rasmda ko'rayotgan bo'lsalaring kerak. Xo'p, shu ikkala videoni ham ko'rib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Iltimos sizlardan. Hattoki montaj yaxshi chiqmagan bo'lsa ham ko'ringlar. Iloji bo'lsa like ham bosinglar. 263 ta obunachi. Agar hamma obunachim like bosadigan bo'lsa videoyimga 263 ta like degani. Bu mening videolarim daromadi 263 mingga teng degani. Men YouTube'dan pul ishlayman albatta do'stlar. Iltimos like bosinglar. Bosinglar.